Bolalar namoz o'qishdimi? Yo'q. Nega? Hovli ishlarida menga yordam berib, charchab uxlab qolishdi. Dadasi. Uyda yegulik biror narsa qolmadi. Uyg'ot, namozlarni o'qib olishsin. Menga ularni namozga buyurishim amr etilgan. Rizqimizga na sen na men kafil emasmiz. U Allohning zimmasidagi narsa. Buni o'zi aytgan. Aqlingni namozga amr et va o'zing unga sabr qil. Biz sendan rizq so'ramasmiz. Biz senga rizq beramiz. Oqibat taqvonikidir. Toha 132. Xo'p. Mana bularni ahlingiz bilan yesangiz xursand bo'lardim. Uzr, siz kim bo'lasiz? Bular nima? Bir bobro kishini mehmonga taklif qilgan edim. Bu yeguliklarni u uchun hozirlagan edim. Lekin u bilan tortishib qoldik. Keyin u jahl qilib ketib qoldi. Men bularni qo'limga oldim-da, kimning eshik oldida to'xtasam, o'shanga beraman dedim. Xudo haqqi, ko'p uylardan o'tib, sizning ostonangizda to'xtab qoldim. Hattoki bu yerga qanday kelganimni o'zim ham bilmayman. Shularni olsangiz, xursand bo'lardim.